Assalomu alaykum. Bugungi bizning mehmonimiz fitness model, ko'p karra O'zbekiston chempioni, 2 karra Osiyo chempioni va jahon chempionatida kumush medali sohibi. Xalqaro turnirlar ko'p karra g'olibasi Guljahon Turdiqulova. Suhbat uchun kelganingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat sizlarning ham taklifingiz uchun. Juda ham xursand bo'ldim. Hozir karantin vaqtida mashg'ulotlar to'xtab qolmadimi? Qanaqa bo'lyapti? Karantin vaqtida menimcha ko'p hamma muxlislarim bu narsani ko'rib turishdi. Men umuman bir kun ham mashg'ulotlarni to'xtatganim yo'q. Uy sharoitida qo'limdan kelgancha, даже o'zimning muxlislarim uchun ham premyer efirlar qilib, ular bilan birga onlayn shug'ullandim. Va qo'limdan kelgancha har kuni video trenirovkalarni snimat qilib, podpishchiklarim bilan ulashdim. Siz shug'ullanadigan va musobaqalarda qatnashadigan sport turini nomini? Bizning mana sport turimizning nomini har doim ko'pchilik adashtiradi-da, bodybuilding deb aniq qilishadi. Bodybuildingda to'g'ri. Bodybuilding degani ma'nosi nima? O'z tanangdan o'zing xohlagan tanani yaratish. Ya'ni ko'p даже kartinkalar chiqib ketgan-ku, unaqa qilib o'zlarini yaratadi. Xuddi shunaqa. Bu degani nima? Sport orqali, to'g'ri ovqatlanish orqali, mana shu sport turi orqali o'zing orzu qilgan qomatga erishish. Buni ma'nosi shunaqa. Mana bu bodybuilding deb nomlansa общийsi, mana ham anaqa olib o'tganda, umumiy olib o'tganda, mana sport turimni imенно o'zi fitness model deyiladi. Bu kategoriya. Bizda kategoriyalar juda ham ko'p. Ayollarning o'zining 4 ta kategoriyasi bor. Maniki eng chiroyli qomatligisi. Qiz bola qomatini yo'qotmagan holda, unaqa erkak kishoda bo'lmagan holda chiroyli qomat. Chiroy uchun tanlaganmisiz yoki maqsad sportchi bo'lish bo'lganmi? To'g'risini aytaman. Boshida bu sportni men prosta o'zim uchun bir semirib ketdim-da, qizda bo'ladi. O'zim uchun qomatimni to'g'irlash uchun sport bilan shug'ullanishni boshladim. Keyin mana birinchi trenerim hamma taniydi, Alyona Nurayeva, mnoгократный чемпионка fitness sohasi bo'yicha. Ular menga aytishdi, qara, bir kun prosta kundan trenirovka qilib turgan paytimizda ulardan shunaqa anaqa olib qoldim, taklif oldim. Xohlamaysanmi, mana yaqinda bizda chempionat bo'ladi O'zbekistonda. O'zingni shu narsada, shu sport turida professionalniy sinab ko'rging kelmayaptimi deb savol berdi. Men aytdim, meni qo'limdan keladimi? Sizlar chunki juda ham anaqa qilasizlar, kuchli trenirovkalar, har doim to'g'ri ovqatlanish desam, agar xohlasang, agar odam nimanidir xohlasa, albatta bu narsaga erishsa bo'ladi degan men atvet oldim. Menga aytdiki, что mani daniylarim fitness modellikka yaxshi to'g'ri keladi dedi. Что mani genetik plus taraflarim bor. Bo'yimning balandligi masalan. Necha yoshingizdan boshlagansiz, keyin uyingizda qarshi bo'lmaganman bu sportga kirishingizga? Men mana 5 yil bo'ldi bu sport bilan imенно professional shug'ullanish boshlaganimga. Albatta, meni uyimdagilar g'irt o'zbekcha oila. Boshida ular hammasi qarshi bo'lishdi, даже to'g'risini aytaman, откровенный bo'lgan holat bo'ldi-ku. Opacham, katta opam menga aytdilar, что mendiki senisi yo'q. Что men ularni uyaltiryapman, uni окружающийlarni, yaqinlaridagi odamlarning oldida, ular biznes lady. O'sha katta odamlarning oldida, yaqinlarning oldida uyaltiryapman, liftga tursanglar chiqib dedilar. Keyin hozirgi kunda men o'sha paytda aytgan edim, qarab tur, obba, men seni shunaqa qilaman, sen afsuslanasan shu gapingga degan edim. Hozirgi kunda kelib, albatta, hozir opam, butun oilam, даже yonimdagi окружающий odamlarning hammasi men bilan tanish bo'lganligidan yoki men ularni singlisi, opasi yoki qarindoshi bo'lganligimdan ular faxrlanishadi. Даже qo'shnilarim faxrlanadi mendan. Bolaligingiz haqida gapirib bersangiz, yoshligingizdan boshlanganmi sportga? Yoshligimdan, men har doim aktivniy farzand bo'lganman. Har doim sport bilan shug'ullanganman. Yoshligimda voleybol, basketbol bilan shug'ullanganman. Akam bilan даже kickboksingga borganman. Bu narsalar endi yoshlikdagi qiziqishlar o'tib ketgan. Armon bo'lib qolgan narsalar bormi yoshlikda? To'g'risini aytsam, buni hali armon ham deb bo'lmaydi. Men yoshligimdan medik bo'lishni xohlaganman. Birinchi kollejda shu Borovskiy nomli meditsinskiy kollejni bitirganman. Undan keyin institutga kira olmadim. Bu lekin hali armon emas. Bu xudo xolisi men kelajakda yana bitta stipendiya, ikkinchi mutaxassislik qilib, hozirgi kunda men institutda o'qiyman-ku, ikkinchi mutaxassislik qilib, albatta meditsinskiy institutda
Tashmida o'qimoqchiman. O'zi образование kerakmi sportchi bo'lish sizga? Образование ham uchun kerak. Men shunaqa deb o'ylayman. Ne to'sh sportmenlik uchun ham. Sportimni ham yana ham kelajakda yuksaltirishim uchun yoki kelajakda men sport maktabini ochish niyatim bor ayollar uchun. O'sha uchun ham men bemalol shuni ochishim uchun men hozirgi kunda o'zimizning jismoniy tarbiya institutida 2-kurs talabasiman. Shu bitiraman, 3-kursga o'taman. Kelajakni o'ylagan holda. Oliy ma'lumot menimcha hammaga kerak bo'lishi. Sport faoliyatini yakunlaganingizdan keyin shu sport boshqaruvida federatsiya vakillaridan bo'lish istarmidingiz? Federatsiyada ishlash. Menimcha da. Почему бы нет? Bizning federatsiyada korrupsiya bormi? To'g'risini aytsam, men bu narsaga hali to'g'ri kelmaganman, korrupsiyaga. Ko'pchilik mana sportsmenlar endi chunki bizda podgotovka paytida qiynalasan, tayyorlanasan, ovqatlaringdan, sportdan hamma taraflama o'zingni qiynab podgotovka qilasan, выступать qilasan-da. Ko'pchilik sportsmenlarni, не то что sportsmenlarni hamma tarafda shuni nima desa bo'ladi, со стороны виднее. Biz u narsani biz har doim o'zimizdan lучше deb o'ylaymiz. Hamma sportsmenlar, hamma inson o'zini qilgan ishini yaxshi deb o'ylaydi boshqalardan ko'ra. Ko'pchilik insonlar shunda xato o'ylab qolishadi. Anaqa что korrupsiya bo'lyapti, deb tam nimadir. Men bizani imенно federatsiyamizda umuman korrupsiyani ko'rmaganman. To'g'ri, sportsmen bo'lib, imенно выступать qilgan paytlarim, birinchi o'rinni emas, ikkinchi o'rinlarni olgan paytlarim, o'zimni yaxshi deb hisoblagan paytlarim o'sha именно menga ikkinchi o'rin berishgan paytda o'ylaganman, что mana слили там, мне дали второе место, я должна была быть первой. А на самом деле, когда я уже пересмотрела все, они были правы. Просто ular professional tarafdan sportsmen baribir o'ziga professional tarafdan qara olmaydi. U yerdagi sudyalarning ko'zi bilan biz baribir qara olmaymiz-da. Sudyalar baribir hamma narsani ko'proq bilishadi. Ошибкаlarimizni ko'rmaymiz. Hamma baribir o'zining ошибкасini ko'rmaydi. Со стороны поэтому виднее. Так думаю, у нас нет коррупции. Спокойно. O'zbekiston chempionatlarida necha marta qatnashgansiz natijalaringiz to'g'risida? Ой, даже nechtalik bilmayman. To'g'risini aytsam bilmayman. Mana 2016-yil birinchi marta bo'ladigan bo'lsa, 2016-yil 1 marta, 2017 3 marta, 2018 2 marta, 2018 3 marta ekan, keyin 2019 1 marta. 7 marta, 8 marta qatnashgan ekanman. Даже 9 marta, 1 marta anaqada ham Jizzaxda. Birinchi qatnashgan Osiyo chempionatingiz esizdami? Qanaqa qiyinchilik, hayajon bo'lgan? Bu birinchi chempionatim, Osiyo chempionatim, bu eng butun umrga mana anaqamda qoladigan, esimda qoladigan chempionat bo'lgan, chunki hech kim menga ishonmagan. Ketayotganimda даже mana ko'pchilik sportsmenlardan eshitganman, professional sportsmenlardan. O'sha paytda men endi kirib kelgan bo'lganman bu sportga. Hamma to'g'risini aytsam menga kulishgan. А чё она думает, что типа там уверенно ketganman-da. Вот я вам сейчас покажу, что я там выиграю. И hamma kulishgan там. Menga, конечно, bildirishmagan, eshitasiz-ku baribir orqalardan, что hamma meni ustimdan типа kulgan, что kim ana себя там возомнила, типа birinchi marta chiqib menga даже aytishgan. Хотя бы 5 talikka kirsang, yani tam отборdan o'tsang, sen uchun bu zo'r tam natija, birinchi marta uchun bo'ladi tam. Balki meni xafa qilishmoqchi bo'lmagandir. Hamma tarafini o'ylaganda, endi sportsmenlar va o'zidan kelib chiqib bo'ladi-ku, ani yutqazib qo'ysam tushkunlikka tushmasin deb o'ylashganmi balki o'shaning uchun. To'g'risini aytsam, ko'pchilik ishonmagan. Shu mengacha kimdir ishonmasdan, unaqa gumon ko'z bilan qaraganda, yoki menga даже gapirishganda ham, "Sen bu narsani qilolmaysan." Seniki emas desa, menda shunaqa narsam bor, xarakterim, mana shu narsani доказать qilgim keladi. Meni qolganlarga o'xshab tushkunlikka tushib, "Yo'q, tam qilolmas ekanman, mayli, tam keyin boshqa anaqa qilib ko'rarman yoki boshqa narsaga ketarman" degan narsa yo'q. Agar shunaqa inson bo'lganimda, men hozirgi kunda shuncha yutuqlarga erishmagan bo'lardim. Hozir даже men siz bilan o'tirmagan bo'lardim. Shunaqa deb o'ylayman-da. Shu qaysarligim yuzasidan. 2 marta Osiyo chempioni, 1 marta Jahon chempionatida kumush medal olgan ekansiz. Jahon chempionatida kim birinchi o'rinni olgan o'shanda? Birinchi o'rinni Ukraina olgan. O'sha qizni men birinchi shu Koreyaga keldik, joylashdik. Anaqa bizda registratsiya paytida ko'rdim-da.
men o'zi model deb o'ylamadim, to'g'risini aytsam, chunki judayam kachiniy edi. Men o'yladim, tam atlet bo'lsa kerak, birorta desam, keyin соревнование kuni o'sha qiz meni yonimda chiqib qoldi. Xudo qaradim-da, biz chunki bilmaymiz-ku, пока sahnaga chiqmaguningga uchun kim bilan vыступать qilishingni bilmaysan. Bu har doim sekretni saqlanadi. Sahnaga chiqqanimdan keyin уже hayron qoldim, что u qiz men bilanda, men tan olaman, u qiz mendan ancha yaxshi edi. Birinchi o'ringa u qiz loyiq. Men без всяких там u qizdagi hali prоработанный emas meni hali spina. Bizda endi proporsiya ko'proq qariladi. Qizni proporsiyasi mendan yaxshi edi. Ularda men Ukrainalarda, o'z Yevropalarda genetik ularning anaqasi bor-da. Bizda asiatik va kichkina xalq hisoblanamiz-da. Ukrainalarda bodybuilding yoki fitness anaqasi bo'yicha ko'pchilik sportsmenlar hammasi dunyo bo'yicha birinchilikdan olib yuradiganlardan hisoblanishadi. Чисто генетически, потому что им легче добиться figura. O'zingiz hisobingizdan borganmisiz o'shanda yo federatsiya sizga pul ajratganmi? Bizda federatsiya birinchi o'zingizni ko'rsatasiz. Boshida masalan chiqayotgan paytimda, o'sha birinchi chempionatim Koreyaga borganimda, men o'zim hisobimdan borganman. Birinchi o'rinni yutganingizdan keyin sizni keyingi соревнованияларga ular sizga уже ishonishgandan keyin federatsiyaning shotidan ketasiz полностью. Ko'pchilik biladi, mana sizni sportingizda diyeta qilib turish kerak-da. Diyetaga qanaqa qaraysiz, qiynalmaysizmi? Bu sport bilan yashash kerak. U diyeta emas, bizda har doim to'g'ri ovqatlanish. Bu sportga kirib kelayotgan paytda-chi odam bilish kerak-da, nimaga qarab kelyapti. Bizning sportimizda jertva qiladigan narsalar juda ham ko'p. Личный hayot, masalan, qiz bolalar uchun jertva, o'zbeklar uchun основной, chunki mayli endi rus yoki birorta bir boshqa millat qizlariga ularni to'g'ri tushunishadi bu narsani. К сожалению, bizning O'zbekistonda bu narsani, bu sportligini to'g'ri tushunishmaydi. Hatto bundan boshqa yomon narsalarga to'g'ri qarashadi-da. Yengil taylaga masalan. Ko'pchilik tinglamaydi-ku. Sportsmenlarga imенно faqat соревнованияda shu kostyumni kiyib chiqayotganlarga qanaqadir boshqacha ko'z bilan qarashadi. Menimcha bu nechesnilik. Biz ko'chada bunaqa kiyinib yurmaymiz, masalan, oddiy boshqa qizlarga o'xshab kiyinib yuramiz. Zalda ham bunaqa yalang'och yurmaymiz. Shu narsa meni har doim to'g'risini aytsam napрягать qiladi. Mana siz sportingizda shug'ullanish qimmat hisoblanadi. Mana shu ovqatlari bor, o'zini kiyimlaringiz. Mana shu sport o'zini o'zi qoplaydimi siz shug'ullanayotgan narsangiz? Yo'q. Biz chempionatda hech qachon pul olmaymiz birinchidan. Bizda faqat bu o'zimiz uchun qilinadigan narsa, bu hobbi. Siz nimadan pul topishingiz mumkin? Sportsmen keyinchalik agar razviyatsiya qilsa, mashhur bo'lsa, u odam bilan tam reklamalar ko'proq ishlasa yoki уже yaxshi bir trener bo'lsa, u uchinitsalari tam anaqalari ko'p bo'ladigan bo'lsa, faqat shu narsadan pul topish mumkin. Bu sportdan umuman pul topmaysiz, bu faqat trata. Faqat pul ishlab. O'zbekistonda o'zida topsa bo'ladimi? Topishman-ku. Hamma narsani nima desa bo'ladi. Bir oyda qancha pul topasiz mana shu sportdan va qanchasini sarf qilasiz zalga? Men bu sportdan pul topmayman. Men trenerligimdan pul topaman. И, конечно же, blogimdan pul topaman. Reklama. Lekin nech pulligini aytmayman. Sekret. Yetyapti. Sizga kinoga tushish tavsiya etsa, tusharmidingiz? Aytishgan. Vaqtim tufayli tushmaganman. Ko'p kinolardan отказаться qilganman. Chunki nima desa bo'ladi, men aslida har doim chempionatlarga tayyorlanib yuraman, meni ishim bor. Men ertalabdan kechgacha zalda bo'lganim uchun meni kinolarga, ular bilan kruglosutка qatlarda yurishga vaqtim yo'q. Bizda gonorar kam. Bu yerdagi pulim, nima desa bo'ladi, pul topadigan joyimdan voz kechib, tekin joyga borgim kelmaydi. O'zi show biznes haqida fikringiz qanaqa? Keyin o'zbek kinolar, ashulalarni eshitib turasizmi? Yo'q. Eshitmaysiz. Men bitta show biznesni men shu to'g'risini aytsam tushunmayman ham, hech qachon tushunmaganman. Nima desa bo'ladi, show biznesga qiziqmaganman ham, haligacha qiziqmayman. O'tga burnimni tiqish niyatim ham yo'q, to'g'risini aytsam. Men bir marta mana yaqinda klipga tushdim. O'tda просто o'zim rolim bo'lgani uchun, imенно meni blogim haqida bo'lgani uchun chiqdim. Tak, klipga chiqsam bo'lsa kerak, chunki bir kun vaqt ajratiladi. Выходной kunimda qilishim mumkin. Lekin tak, vaqtimni ko'p ajratadigan joyga
Siz murabbiylik bilan shug'ullanasiz. Masalan, shu biznesdan sizga murojaat qilganlar bormi? Конечно, ko'p. Kimlar? Muncha Rizayev birinchi o'rinda. Hozirgi kunimizdagi shu biznesimizda men taniydigan insonlardan, to'g'risini aytsam, bizdagi aktrisalarni ham, ashulachilarni ham tanimayman. Chunki qiziqmayman-da. Bilmayman, nechesniylero deb o'ylayman. O'shaning uchun shitinni prям eng mashhur insonlarni taniyman. Artistlardan tam sredniy уровеньdagi ko'pchilikni men tanimayman. Chunki men to'g'risini aytsam, televizor ham ko'rmayman-da. Qatdandir tanish kerak-ku. Televizor ko'rmayman. Ularning akkauntlariga podpisan emasman. Shuning uchun ular haqida hech qanaqa ma'lumotim yo'q. Menga Munisa Rizayeva keladi, Zara kelgan, hozir karantindan keyin hali zalga qaytmadi. Xudo xohlasa men yaqinda Senchi Mo'mina keladi. Mana shu ayrim aktrisalar operatsiya orqali o'zini figurasini chiqarishyapti-da. Siz o'zingizning mutaxassislik tarafingizdan aytsangiz, mana shu sport bo'yicha ham chiqarsa bo'larmidi o'sha narsalarni? Единственный to'g'ri yo'li bu sport bo'yicha to'g'irlash. Ishsi. Qolgan narsalarni bilmayman. Menimcha, bu o'zini tiqtiga olib boradigan insonlar erinchoq insonlar deb hisoblayman. O'zini ustida ishlash xohlamaydi. Ozgina terlab, priседание qilib yoki ozgina nafsini tiyib to'g'irlasa bo'ladi. Любой narsani to'g'irlasa bo'ladi. 200 kilo, 300 kilo odamlarni ham ozganini ko'rganmiz-ku internetda. Chunki ularni usердно заниматься qilib, osib, to'g'irlasa bo'ladi faqat. Endi balki ko'pchilikni xohlayotgan narsa sal nerealniroq narsa xohlayotgandir. Hozirgi kunda endi operatsiya yo'lidan tashqari yo'li yo'q narsalar ham bor, to'g'ri. Masalan, endi aytib o'tmayman. Qarang, Munisa Rizayeva bilan podpiska qilgan ekansizlar bir-biringizga. Tirnovkangizga keladilarmi? Birga tirnovka qilasizlarmi? Yaqin o'rtamiz. Har doim отношения qilib, общаться qilib turamiz. Zaldan tashqari. Oilalimisiz, turmush o'rtog'ingiz bormi-la? Yo'q. Oila qurmagansiz? Yo'q. Hali niyatim ham yo'q. Taklif qiladiganlar ko'p bo'lsa kerak sizga. Da. No, просто taklifchi qanaqa? Ular uchun hozirgi paytim tipa yoqadi-da, lekin meni hozir shu turishimcha qabul qila olmaydi. O'zgartirgisi keladi. Har doim aytaman ularga, iltimos, o'zingizga to'g'ri keladigan qizni topinglar. Nima qilasizda, kimdir masalan eski kiyim olib turib переделать qilsangiz, baribir yengidek o'zingiz figurangizga to'g'ri keladigan bo'lmaydi-ku. O'shaning uchun odamni masalan xarakterini, turmush tarzini o'zgartirganingizdan keyin baribir keyin ham undan ko'nglingiz ham qolib ketadi-da. Chunki hozirgi предложениeni, hozirgi состояниемga qarab aytayotdi-ku odam, to'g'rimi? Keyinchalik masalan u meni o'zi xohlagancha o'zgartirib qo'ygandan keyin qolgan qizlardan farqim bo'lmaydi, уже bo'ldi, уже interes tam keyin bekorni yana ajrashib ketish yoki nimadirlar. O'zi sizda sevgi bo'lganmi? Bu kimni qattiq sevganmisiz? Sevgiga to'g'risini aytsam, mencha sal bunaqa sal bag'ri toshroq insonman-da. O'rganib qolaman, ozgina gaplashaman, keyin o'sha odam polnisini o'rganib chiqib bo'lganimdan keyin, zap etib bo'lganimdan keyin, aslida hammanichi, ko'pchiliknichi men xarakterim skorpionman-da men. O'zimni qo'limga olgim keladi. Shunaqaroqman, xarakterim. O'sha olganimdan keyinchi interesli emas bo'lib qoladi-da, keyin o'ynagim kelmay qoladi. Qanaqa insonga turmushga chiqishni istardingiz? Meni tushunadigan insonga birinchi o'rinda. Meni tushunib, meni qo'llab-quvvatlaydigan insonga. Balki shuning uchun ham haligacha turmushga chiqmagandim. Agar bizani masalan o'zbek yigitlarimizning ichida-da shunaqa nima desa bo'ladi. Yaxshi ko'rganingdan keyin masalan, вроде бы я ничем плохим не занимаюсь. Но если так смотреть, глубоко посмотреть, что я делаю? Ну да, чуть открыто одеваюсь. Hozirgi kunda menimcha hamma ochiq kiyinyapti. Sport bilan почти 90% qizlar shug'ullanyapti. Bitta ulardan boshqacha tarafim faqat shu vыступать qilishim. U ko'chada unaqa barib yurmayman-ku. Shu narsani agar tushunib, meni qo'llab-quvvatlaydigan turmush o'rtog'i bo'lsa, masalan, sportimni tushunsa, что bu yomon narsa emas, просто именно sportligini tushunsa, bu narsadan men hech qanaqa yomon niyatim yo'qligini yoki kimnidir ko'zini o'ynatishni emas, именно shu sport sohasi bo'yicha ya'ni yuqoriga ko'tarilishimni xohlagan, ya'ni meni podдержка qiladigan inson bo'lsa, turmushga chiqqan bo'lardim. Lekin faqat bunaqasini hal topaman. Aka bo'lmaydi-ku. Saqingizda negativ yozadigan bolalarga nima degan bo'lardingiz? Men to'g'risini aytsam, negativga men javob bermayman. Ular arzimaydi-da.
faqat nima desa bo'ladi, bitta domlani ham даже anaqalarini eshitib qoldim. Именно shu birovlarni yo'q profillardan kiradigan insonlarni men bularni даже odam deb hisoblamayman просто. O'zini yuzini ko'rsatmaydi, or qiladi o'zligidan, birovlarning nomlaridan profilni ochib olib, конечно, bunaqa hech kimligini bilmaganingdan keyin xudo ko'rib turibdi-ku, yozayotganingni deyman-da. Shuning uchun sandagi xayf insonlar-da, mana shu insonlar, ular uchun hech narsa demayman. Negativ yozadigan insonlar, negativ o'ylaydigan, g'iybat qiladiganlarchi o'sha 15-asrda ham bo'lgan, hech narsa yo'q paytida, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Bunaqa insonlarga просто inson sifatida qaramaslik kerak. Lishniy vнимание обращаться ham qilish kerak emas. И всё. Eng zo'r narsa bu indamasdan o'tib ketish. It qurar, karvon o'tar deydi. Bo'yanib olgan to'chni yigiti bor deb o'ylashadi. Tog'ga chiqibdimi, to'chni yigiti bilan chiqibdi deyshadi. Misol uchun shunaqa stereotipli fikrlar bo'lib turadi mana Instagramga qo'yasiz. Naverno bo'lsa kerak. Endi hozirgi kunda bilmayman, o'sha noto'g'ri o'ylaydigan insonlarning gapida, hozirgi kunda bo'yanmaydigan qiz o'zi bir. Yigiti yo'q, qizi yo'q, kimdir bilan gaplashmagan qizi o'zi ham yo'q, bu ikki. Chunki u kim bilan gaplashish bu men to'g'ri anaqamda. Endi baribir turmushga chiqish kerak-ku, to'g'ri? Turmushga chiqish uchun odam bir-birini bilish kerak. Bir-birini bilish uchun odam gaplashish kerak. To'g'ri kelmagan odam bilan turmush qurilmasdan, masalan, отношениyalarni uzib yuboriladi, to'g'rimi? 1 oymi, 2 oymi gaplashgandan keyin o'sha odamni bilganingdan keyin, endi u odam yomon bo'lib chiqsa ham chidab, endi bo'ldi, men shu bilan gaplashib qolmayman, endi umrim oxirigacha chidashim kerak deyilmaydi, to'g'rimi? Ora ochiq bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Bu narsani men har doim to'g'risini aytsam, to'g'ri qaraganman. Ko'pchilik shu narsaga har doim noto'g'ri qaraydi. Zalda yoki ko'chada yurganingizda bolalar chiqinlik qilib turadimi? Oldin bo'lardi, ko'chada bo'ldi. Endi men taniydigan odam yana. Endi menga подписанный bola ekan. Yaqinda bir fanchi ko'rgan bo'lsanglar ham kerak, ko'rdinglarmi yo'q bilmayman. Instagramga bir qo'ygan Samarqand darvozada bitta bola shunaqa tashlanib qolib, meni mashinamga urib, aniq oynalarni sindirib tashlagan holati bo'ldi. Nima bo'ldi o'zi o'shanda? Nima u sizga unaqa отношение qildi? To'g'risini aytsam, u bola sharchiydi. Keyinchalik men tushunishim bo'yicha, hozirgi kunda bilasizlar, yosh bolalarimiz, o'smir yigitlarimiz aptechniy narsalardan foydalanib, dorilardan foydalanib, o'zlarini, ko'ngillarini tam ko'tarib, nimadirlar qilib yurishibdi, bilasizlar, под kayfim deylik. Shunaqa bolalar ekan o'tdagilar, ko'pchilik. Endi men hammasi deb gapirmoqchi emasman, shunaqa deb eshitdim. U bola ham trezi deb hisoblamagan bo'lardim, chunki trezi odam o'zidan o'zi indamagan odamga kelib tashlanib qolish bu menimcha yoki u jinni bo'lish kerak, yoki у просто на самом деле под кайфом больше kerak. Я, конечно, не знаю, чем он был. Может, он на самом деле такой человек. O'zi shunaqa sal tomib ketib qolgandir, balkim, yoki balki meni ko'rgandan keyin shunaqa jinniligi tutib qolgandir, balkim. Я ничего, конечно, не могу сказать. Обвинять тоже не хочу кого-то, chunki потому что я не знаю. Ko'zim bilan ko'rmaganman nimada qabul qilganini. O'sha yerda shart taklif qildi menga. Men u yerda narsa olganim magazinga kirib ketayotgandim. Tashlanib qoldi-da, aytdi такой. Shar olasizmi dedi, men aytdim. Yo'q, men joy qidiraman mashina qo'yishga desam, такой, o'ta gaishniklar turdi-da. Aka, men bu, короче, so'kinib ketdi. Men bu shani ushaylar dedi. Tipo, men hayron qoldim, tushunmadim. Nima uchun? Hozir men sendan shar sotolmaganim uchun, sen meni shunaqa deb obzываться qilsanmi dedim. Nima? Deb men tashlanib ketdi. Потом pastga bordim. Kirib ketdim, mashinamni qo'ydim, qaytib chiqyapman, turibdi meni kutib. Вооруженный, urushaman deb turibdi-da, endi o'g'il bola g'alati-ku. Уже tegajoylik qilish boshladi. Lishniy gaplarni menga haqorat qilishni boshladi. Meni har xil to'g'ri kelmaydigan so'zlar bilan so'kinishni boshladi. Конечно же, bu narsaga men jim qarab tura olmayman. Men bitta narsaga hayron qoldim, o'sha yerdagidan xodimlarimiz ham turdi-da, shu narsani ko'rib. Hech kim sharsi qilmadi. O'sha yerdagi bolalar ham turdi, boshqa bolalar, o'sha yerdagi boshqa taksilar, boshqalar turdi. Hech kim erkak bo'lib, ahmoq qiz bolaga nima tashlamaysan yoki nimaga bunaqa gapiryapsan? Senga bu qiz hech narsa qilmadi demadi. Shu narsadan men to'g'risini aytsam, sal xafa bo'ldim. Nima deydi? O'zimizdan, окружающий odamlarimizdan. Chunki kundan kungacha hamma
sovib ketyaptimi yoki qanaqadir sovuqqon bo'lib ketyaptimi bu narsalar. Masalan, oldin ko'chada bu kim sal urushayotgan bo'lsa, даже baqirib gapirsa ham 3-4 odam kelib ajratilardi-da. Hozir даже o'g'il bola, qiz bolaga ko'p kunduz kun tashlanyapti. Mani mashinam ustiga nabro'sta qildim unda qilib. Tashlanib, oynalarimni urib, aniqlab o'ylarimni sindirib tashladi shu bola. Hech kim narsa demadi. GAI xodimlari ham indashmadi. Jinoiy ish ochildimi shu ish bo'yicha? Oxiri nima bo'ldi? Men u bolani to'g'risini aytsam, ustidan yozmoqchi edim. U mayli, bu narsani sindirgani boshqasi emas, men moralniy udar oldim-da shu narsadan. Chunki bu bola bir marta menga shunaqa tashlanib qoldi. Ertaga orqamdan kelishi ham nima desa bo'ladi. Полно возможно. Yoki o'tib chiqayotganda bu narsa qilishi полно возможно. Постоянно страхda yashamaysiz-ku. O'sha narsa uchun ham, shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun ham ustidan yozmoqchi edim. Keyin aytdim, pastga ketamanman. Mayli, Xudo jazosini bersin dedim-da, keyin shu narsani shundoq qoldirib ketdim. Lishniy dokopаться qilmadim. Ayol kishi o'zi istaganda yashash kerakmi yoki qanaqadir tarbiyaviy chegaralar bo'lgani ma'qulmi? Bu endi qanaqa ayol kishilik ham bo'ladi. Masalan, men o'zim istaganimdek yashayman. Shunaqa yashashga har doim harakat qilganman. Yoshligimdan beri men shunaqa xarakterim. O'g'il bolacharoqda sog'lom xarakterim. Men bu narsadan har bitta narsadan bizning ko'pchilik, bizning mentalitetimizda to'g'ri narsadan ham qing'ir narsani o'ylab topishadi-da. Masalan, отдельно yashadi degani bu fohishalar qotdi degani emas, masalan, yoki ota-onasi bilan yashab turib qo'yotganlar ham bor. Yoki sal ochiq kiyindi yoki o'ziga qaradi degani bu degani yengil tabiat degani emas. Bu просто hozirgi kundagi hammaning o'zini окружающий miri bor-da. Meni mirim men uchun spokойство kerak. Men xohlagan narsamni kiyishim kerak, xohlagan narsamni yeyishim kerak, xohlagan narsamni ichishim kerak. Mana shu narsaga men nima desa bo'ladi? Meni dunyo qarashim ko'pchilik sen yevropeizirnisan deydi. Yo'q, yevropeizirnida emas. Men просто o'zimni hayotimni qadrini bilaman. Men bir marta yashayman. Lekin u degani greh qilib yurmayman men. Просто o'zim xohlagandek yashayman. Все. Siz uchun eng og'ir gunoh nima? Eng og'ir gunohlar ko'p. Qo'rqaman. Даже hozir o'zim yurishimdan ham qo'rqaman men. Qo'rqaman har doim Xudodan namozlarni har doim so'rayman что. Mana bu yurishimga qarab, to'g'risini aytsam, ko'pchilik o'ylaydi, вообще dindan xabari yo'q, hamma narsaga tashab qo'ygan qiz bo'lishadi. Na samom деле unaqa emas. Namoz o'qib turasiz? 5 mahal namoz o'qiyman. Men siz o'zi 5 mahal namoz o'qishingizni bilmas edim. To'g'risini aytsam, men bu narsani yaqinda boshladim. Endi har doim meni dilimda Alloh hammani birinchi o'rinda dilida bo'lishi kerak-da. Ya'ni ko'rinishiga qarab bu kimni baholash yoki sen unaqa gunohlisan, sen bunaqa qilsan deb tekis qilish inson zotiga emas deb o'ylayman. Chunki biz bilmaymiz. Masalan, meni tashqi ko'rinishim, yurish-turishimga qarab, u yoqda masalan qanaqadir balki savob ish qotgandirman balki. Yoki ba'zi bir shunaqa insonlar bor, tashqi ko'rinishidan порядочный deb o'ylaysiz. Endi hijob ham bu qo'shniyatim yo'q. Порядочный deb o'ylaysiz-da, masalan, insonlarni normal, ochiq-sochiq kiymaydi, lishni chiqatda anaqa ko'rinmaydi, o'tib restoranlarga bormasligi mumkin, masalan, hech kim bilmasligi mumkin-da, lekin o'sha insonni bu yoq tarafdan, ichki tarafdan shunaqa g'arazli inson bo'lishi mumkin. Kimdir haqqini yeb yurgan inson bo'lishi mumkin yoki qanaqadir zino ish qilib yurgan inson bo'lishi. Bu narsani bilmaymiz. O'shaning uchun hammaga yetib qolgan bo'ladi. Tashqi ko'rinishga qarab baho bermanglar hech qachon. Chunki meni ichimda nimaligini mendan boshqa hech kim bilmaydi. Yaratgan Allohim biladi, men bilaman. Bu narsani men diniy tarafimni yoki nimadirlar qilishimni, savob ishlar qilishimni men hech qachon ko'rsatish xohlamayman. U ko'rsatgandan keyin просто показухаga bo'ladi. Men haqimda men xohlagan ma'lumotlarnigina sizlar bilasizlar. O'z вообще окружающимdagi odamlar. Men ko'rsatadigan narsamni ko'rishadi. Masalan, mashinada yurganim ko'rsatkim kelyaptim, ko'rsataman, ko'rasizlar. Uyda nima qilyapman, qachon men ibodat qilyapman, qanaqa duo qilyapman yoki nimadir, kimgadir qanaqa yordam ber, bu narsalarni hech kim ko'rmaydi-ku, to'g'rimi? Ko'rsatmayapti degani bu narsadan qilmayapti degani emas. Просто bu inson o'zini ichki dunyosini yoki diniy taraflamasini yoki qanaqadir yaxshi fazilatini boshqalar bilan ko'rsatgisi kelmayotgan bo'lishi ham mumkin. Как mendagi. Men hech qachon bunaqa narsalarni ko'rsatmayman. Xohlamayman. Yaqin insonlaringiz tomonidan sizga xiyonat bo'lganmi? Xiyonat bu inson uchun yaratilganda, menimcha. Xiyonat deb ham ko'p narsani tushunsa bo'ladi xiyonat deb. Masalan, xiyonat faqat endi ikkita sevgan inson o'rtasida bo'lmaydi-ku, do'stlarning o'rtasida xiyonat bo'lishi mumkin.
Senga tam podlo поступать qilish mumkin kimdir ishongan insoning yoki kutmagan insoning senga orqangdan nima deydi? Pichoq urib qolish mumkin. Bunaqa narsalar bo'lgan. Kechira olasizmi shunaqa xiyonatlarni? Смотри, это кто? Bu dunyoda biz bandalar u bukamni kechirmaslikka haqqimiz yo'q deb o'ylayman. Men shunaqa deb o'ylayman. Просто endi уже вопрос времени-da. Xudo xolisa vaqt o'tgandan keyin tam уже chinligi mana bitta yonib turgan narsa boshida yengil masalan u bukam bu narsa qilsa, конечно же, jahl ustida turgan bo'lasan, yo'q hech qachon kechirmayman devoramiz. Lekin shunaqa deyish kerak. Yoshlikdan katta bo'lgan do'stlaringizdan? Meni umuman do'stim yo'q. Men chunki bo'lgan dugonalarim o'sha orqamdan rosa ko'p ishlar qilishgan, tam gaplar qilishgan, nimadirlar, короче, ko'p narsadan yomon narsalar qilishgan. Orqamdan даже o'qituvlar o'qib tashlashgan. Hatto men поддержка qilib, eng yaqin inson deb hisoblaydigan insonim menga ko'p narsalar qilib tashlagan. O'shandan keyin o'sha oxirgi marta u kim bilan yaqin do'st bo'lishim bo'lgan. Shundan ketganman. Onam yaratgan Alloh, boshqa hech kim yo'q men uchun. Qolganlar нужно все равно никому, оказывается, нельзя свои секреты рассказывать, никому. Odamzod baribir bu narsani не ценят, и они используют против тебя когда-нибудь. Hayotda sizni himoya qiladigan odam bormi? Xafa qilishsa kimga suyanasiz? Faqat yaratgan Alloh. Men to'g'risini aytsam, xafa bo'lmayman insonlardan. Men shunaqa deb o'ylayman, inson zotidan hamma narsani kutsa bo'ladi. Shunchalik darajada g'araz insonlarni ko'rganmanki hayotimda, o'shalar shunaqa vaziyatlardan keyin, даже odamlar bir-birini jigariga qilgan vaziyatlarni ko'rganman. Menda emas, endi yaqin atrofimda bo'lgan narsalarda shunchalik darajada jirkanch narsalarni ko'rganmanki, o'shaning uchun men o'sha odam zotdan umuman hech kimdan xafa bo'lmayman. Hech kimdan. Hech qachon hech kimga suyanmayman. Hech kimga men dardimni aytmayman. Даже o'sha o'rtoqlarimga masalan inakda bo'ladi, endi onaga ham hamma dardni ayta olmaysiz-ku masalan. Onani ba'zida yuragini siqqisi kelmaydi. Anaqa bo'lmasinlar deysiz, siz haqingizda ham yomon o'ylamasinlar yoki qiynalmasinlar, meni постоянно men haqimda o'ylab yurmasinlar, anaqa qilmasinlar, xijolat bo'lmasinlar ba'zida deb anaqa qilaman. Ba'zida o'zim xijolat bo'laman bu narsalarni aytishga-da. O'shaning uchun лучше я промолчу. Просто tupо молча. Hech kimga aytmayman, zato o'shandacha tinch bo'laman-da. Ya'ni o'ylamayman, anta aytib qo'ysa-chi degan bunaqa shuganya menda bo'lmaydi. Chunki hech kimga aytmayman. O'z to'g'risida unaqa sirmam yo'q. Siz o'zi suhbatda bilyapmiz, erkin, kuchli ayol ekansiz-da. Bu xaraktermi yoki hayotda o'zi sizni shunaqa taqozo qilib qo'ydimi? Половина xarakter. Потому что mana onajonim aytadilar, har doim mana adam o'tib ketganlar, 3 yil bo'ldi. Har doim aytadilar, rahmatli adingni ko'p bersan deydilar. Prям shunchalik darajada o'xshaysan. Gapirishlaring, xaraktering, prям o'zingni tutishing, hech kimga anaqa qilmasliging, hech kimning gapirini eshitmasdan faqat o'zingnikini ushlab turishing masalan. Men pravmanmi masalan yoki nimadir xohlayapman. Men shu narsani обязательно qilishim shart. Butun dunyo qarshi bo'lmaydimi? Qilishim shart. Shunaqa. Balki bu egoizmdir, balkim. Bu narsani qilmasam, qanaqadir o'zimni o'zligimni his qilmayman-da, qanaqadir nima qilmadim, nima qolganlarni eshitishim kerak deyman-da. Yana baribir oxir oqibat shu narsaga taqalib boradi, baribir o'zimnikini qilaman. Baribir. Hozirgi paytda kim bilan yashaysiz? O'z uydagilar bilan yoki o'zingiz alohida? To'g'risini aytsam, bitta o'zim yashayman. Ikkita mushugim bilan. Akalaringiz bor? Albatta. Bitta akam, biz oilada 6 ta farzandmiz. Meni отдельно yashashimni hamma biladi ham. Bu narsani yolg'on gapirib skrypt qilish hojati yo'q. Bu narsadan to'g'risini aytsam, men uyalmayman ham. Men bitta narsani smelo ayta olaman. Любой inson, любой qizlar ham даже 99% odam meni o'rnimda bo'lish xohlaydi. Ular ham shunaqa mard bo'lib, chiqib ketib, отдельно o'zini ko'tarib, o'zini uy olib, o'zi mashina olib, o'zi samostoятельно bo'lib yashashni xohlamaydigan odam menimcha yo'q. Kim xohlamaydi?
baribir hammaga masalan siz xohlamasmisiz masalan o'zingiz uyingiz bo'lsa-da, o'zingizni xohlaganingizcha qo'yib qo'ysangiz hamma narsani o'zingiz yaxshi ko'rgan divan, не то что kimdir xohlagan uchun emas yoki o'zingiz xohlagan paytda yotasiz, o'zingiz xohlagan paytda turasiz, xohlagan narsangizni yeysiz, xohlagan narsangizni ichasiz. Mana o'zi отдельно chiqib ketishim bilasizmi nimadan bo'lgan? Chempionatimga podgotovka qila olmayotganimdan bo'lgan. Ko'pchilik noto'g'ri o'ylaydi, men отдельно chiqib ketganimni. Endi biz o'zbek oilada yashaymiz, uyimdagilar hammasi xohlagan ovqatlarni pishirib yeyishadi. Men o'sha narsa meni qiynagan. Men yeb qo'yurganman. Oldimda endi men kelyapman, o'tiribman-da, men gruzinka yeb o'tiribman-da, uyimdagilar oldimda tam oshlar, tam shirinliklar yeb o'tirganda shu narsada men qiynalib ketganman oxiri. Endi men ularga manida bular och qolmaydi yoki men ularni deb постоянно buzib qo'yurganim hisobiga aytganman. Men o'sha payt bir aytardim-da. Men отдельно chiqib ketaman-da, keyin uyimga hech narsa olib kelmayman-da, pitaniya ham buzadigan. O'zim xohlagan narsani bitta o'zim yeb o'tiraman. Tak menga lегче dirdim-da. Sam oyim qizib bo'pti chiqib ket borana. Hech kim hech narsa demaydi. Xohlaganingcha yasha. Men senga ishonaman, что sen to'g'ri yurishingga, что men ishonaman sen eplashingga. Oyim har doim menga kichkinaligimdan beri mana ism tanigandan beri oyim har doim menga ishonganlar. Shu narsa menga kuch beradi, ishonasizmi? Onam menga ishonishlari, onam что ko'zlari yetarli-da, что я все могу. Она постоянно мне повторяет. Я тебе верю. Ты у меня вот самый сильный ребенок, oiladagi yetarli eng kuchli farzandim sensan. И духом, и со всех сторон, o'zingni maqsadingga qarab постоянно qiladigan, bittani qolganlarning gap so'ziga qaramasdan harakat qiladigan inson sensan deydi. Shuning uchun men senga ishonaman, hech qayerda sinib qolmaysan, hech qayerda qiynalib qolmaysan, o'zingni xafa ham qilmaysan. Shuning uchun bemalol xohlagancha yashaydi. Lekin biz постоянно ular menga kelishadi, men ularga boraman, bu narsalarni ko'rsatmayman. Okangizlar xalaqit qilmaganmilar? Xohda chiqib ketishingizga. Boshda xafa bo'lishgan. Честно aytaman, xafa bo'lishgan. Tipo nima deb qanaqa to'g'ri tushuntirsam bo'ladi narsani. Nima uchun mana adam o'tib ketdilar. Men hozir adayni o'rnida ham adaman. Mendan ruxsatsiz chiqib ketyapsan dedilar. Unda aytdim, ruxsat bermaysan-ku dedim. To'g'ri tushundim, aka dedim. Men noto'g'ri ish qilish niyatim yo'q. Просто meni o'zimni отдельно yashagim kelyapti. Без всяких задних мыслей, честно. У меня даже лишнего времени не бывает, что дома что-то делать. Я ухожу утром, в 7 часов я там bomdodimdan keyin 1 soatim uxlayman, tapir-tupir turaman, 5-6-7larda где-то turib, завтракim qilib kiyinib, soat 9da ishda bo'lishim kerak. Ishdan men kech qaytaman. Ishimni qilib bo'lib, keyin trenirovkamni qilib, o'sha qaytgunimgacha, пока u yoq bu yoq chochib, salonlarimni har doim kechib qaytdim endi. Qilgunimgacha uyga kelsam, o'sha soat 12-11 уже kelaman, uyimdagi ishlarimni qilaman, tapib yotaman, shu bilan uxlayman. И все. Просто men yolg'izlikni yaxshi ko'radigan insonman-da, o'shaning uchun отдельно chiqib ketganman. Shu sharoitga erishishingizga sport orqalimi yoki boshqa bizneslar ham bormi? To'g'risini aytsam, birinchi sportdan ko'tarilishim uchun men oldin salonda ishlaganman. Men tirnoq qiladigan master bo'lganman, nail master. Undan keyin mana u yoqda pul topardim-da. Ertadan kechgacha ishlab u yoqda pul topib, keyin bu yoqqa kelib sportimga tikardim shu narsani. Lekin hozirgi kunda ko'rib turibsizlar, o'sha narsalar noto'g'ri bo'lmagan, aslida to'g'ri bo'lgan. U paytda sportdan men pul topa olmas edim. Endi пока o'zingni ko'rsatmaguninggacha, hech kim seni bilmaguninggacha, конечно, hech kim anaqa qilmaydi. O'zimni ustimda полностью ishladim. Har taraflama. Salonda ishladim, pul topdim, vkladаться qildim figuramga, boshqamga, anaqamni saytimga borishga, boshqa qilishga hamma tarafdan. Keyin o'sha odamlar tanish boshlagandan keyin o'sha Instagramdan reklamalar yoki sport tovarlaridan, sport kiyimlaridan o'sha har xil kontraktlar boshqa bo'lganini hisobiga keyin o'sha trener bo'lib ishlashni boshlaganimdan keyin hozirgi kunda endi известныйman demayman-ku, no ko'pchilik taniydi, ko'pchilik biladi, что слишком строгий trenerman, o'shaning uchun oldimga ko'pchilik keladi и har doim ko'p mana 100% odam men oldimga kelganlar hammasi довольный bo'lib ketishgan. Hozir qanaqa proyektlaringiz va qanaqa planlaringiz bor? Planlarim to'g'risini aytsam, bitta sport sohasida qolib ketish niyatim yo'q. Chunki bu narsa bilan uzoq shug'ullanish niyatim ham yo'q. Turmushga chiqish xohlayman. O'sha narsa uchun ham hozir o'zimni vershiniya ham bor-da, chiqmoqchi bo'lgan. Соревнование ham bor.
o'sha vershiniyaga chiqib pro kart olganimdan keyin pro bo'lib o'sha normalniy anaqamni nima desa bo'ladi, sport karyeramni ko'tarib, hamma narsam chiroyli bo'lganimdan keyin sekin bu yerdan vыступать qilishdan sekin ketib, endi hozirgi plan bu, lekin men planlarim har doim o'zgaradi. Hozirgi sostoyaniyda shunaqa deb o'ylayman, o'sha erishganimdan keyin sekin bu sportdan imенно sportchi bo'lib ketib, o'sha bizani federatsiyamizga qo'shilish niyatim bor. Endi qancha shunaqa bo'lsa. Keyin просто murabbiy bo'lib ishlab, turmush qurib, farzandli bo'lib, oila qurish niyatim bor. Karantin cho'zilib ketsa, fitness biznes sinmaydimi? To'g'risini aytsam, men karantinda ham ishladim. Onlayn. Nima desa bo'ladi, ustasiga farqi yo'q deydi. Mani har doim bo'lgan, meni то, что faqat zalda o'rgataman. Mani Sadransida yashaydigan yurtdoshlarimiz bor. Meni taniydigan insonlar bor. Men bilan shug'ullanish xohlaydigan, onlayn bo'lsa ham shug'ullanadigan insonlar bor. Shu orqali ham pul topib turaman. И baribir meni yana так и получается, у меня есть блог, и там тоже зарабатываю. Sochingiz rangini tez-tez o'zgartiryapsiz-da. Oldingisi yoqmadimi? Yo'q, yoqmaslikda emas. Odam har doim o'zgartirish kerak deydi. Bir xillikni to'g'risini aytsam, sal serovat bo'lib qoladi-da. Har doim o'zgartirib turaman. Endi o'zgartirishim mumkin bo'lgan narsa endi sochimda, qattimni boshqa. Все остальное у меня идеальное. Поэтому иногда я меня... Не, просто bilmayman. Oldin menga blond как бы постоянно qilardim, нормально yurardim shu narsada. Blondda. Hozir просто bilmayman, hozirgi paytda по настроению, может быть, ana hozir energichman-da, слишком hozirgi paytda shunaqa energiyam bor, qattimga sig'dirish bo'lmayman. O'shaning uchun tam sochlarimni o'zgartirib ko'raman, yangi obrazlar yaratib ko'raman, o'zim ustimda ishlayman o'shaning uchun. O'zini sportga bag'ishlamoqchi bo'lgan insonlarga nima maslahat berardingiz? Fikridan qaytararmidingiz? Yoki qo'llab-quvvatlarmidingiz? Mana siz sportingiz bo'yicha. Birinchi savol berardim. Что ты хочешь? Ko'pchilik insonlar, masalan, mashhur insonlarni ko'radi-da. Mashhur insonni ko'rib turib, men ham hozir shu narsani boshlasam, men shunaqa mashhur bo'laman deb. Aytaymi, tak. Masalan, meni ko'rib turib, biror bir qiz kelishi mumkin-da. Hozir men ham fitness model bo'lsam, значит, Gulepamdagi mashhur bo'lar ekanman, tam yoki zo'r sportsmenka bo'lar ekanman, shunaqa yashir ekanman deb o'ylashadi. Это не так. Это неправильно. Masalan, fitness modellar O'zbekistonda juda ham ko'p, Toshkentda ham ko'p. Почему мы других не знаем? Почему вы других не знаете? Потому что они остались фитнес-моделью. Просто они выступают и остались. Не развивается. Odam o'zini ustida ishlagandan keyin, уже keyin boshqa o'ringa ham chiqish mumkin. Hamma narsa mehnatda, baribir. И mana sportga kirayotgan odamlardan shu savolim shunaqa bo'lardi. Nima uchun shu sportni tanlamoqchisiz? Просто выступать qilgan kelyapti. У тебя есть только выложение, у тебя есть терпение, у тебя есть именно nima desa bo'ladi, того, чего нет у других. Bu birinchi o'rinda железный xarakter kerak bu narsa uchun. И narsizm kerak. Narsizm bilasizlar nimaligini? Odam o'zini juda ham yaxshi ko'rishi kerak. Agar faqat odam o'zidan постоянно butun bodybuilderlar, butun fitness modellar, butun modellar hammasi narsistlar hisoblanadi. Bu постоянно bodybuilderlarni ko'rsangiz oynaga qarab yurishadi. O'g'il bolalar ham da shunaqa. Keladi, pressini ko'rsatib qo'yadi, o'tib ketadi, nima qiladi, это нарциссизм. Эти люди любуются самой собой, o'zini anaqasidan, отражениесidan любоваться qilish kerak. Bu именно shu soha uchun shu narsa kerak. Agar любоваться qilishni bilmasa, o'zini qilayotgan, yaratayotgan narsasidan rohatlanmasa, bu sportda hech kim bo'lmaydi. O'shandagina faqat o'sha rohat uchun, o'sha oynadagi отражениесі uchun ishlaydi-da. O'sha oynadagi отражениесі uchun harakat qiladi. O'tib не то bo'lsa, постоянно, masalan, men слишком kritikman o'zimga nisbatan, слишком kritikman. Sal o'tim boshqacha qilsa, o'zim urishib, bu narsani to yeb qo'ysam, endi bir nafs xonada bor-ku, yoki ba'zida oyimgalarning uyiga borib qolsam, oyimga qo'lini qaytara olmayman. O'zi nimaga chiqib ketganman shundan-da. Oyimga qo'lini qaytara olmayman. Bitta deyiladi. Pitanya buziladi shu bilan. Bitta kiraman, ularnikiga kirib, objiratsiya qilib, oshlarni yeb chiqaman, shirinliklar pishirib qo'yishadi. Yeb chiqamanda keyin o'tiraman, qornimni paq qaytirib, endi nima qilsam,
endi borib trenirovka qilish kerak edi. Shuning uchun sportga kirayotgan insonlarga birinchi o'rinda nima xohlayotganlarini aniqlash. Agar bu sportda na samом деле просто sportsmen bo'lib, o'zini ustida ishlash niyati bo'lsa, chempionatlarga chiqish, yutish niyati bo'lsa, o'sish niyati bo'lsa, men har doim hammaga yordam beraman, har doim. Agar imini niyat shu bo'lsa, ana mashhurlik bo'lish yoki nimadirlarga boshqa sportga aloqasi yo'q bo'lgan narsalarga erishish emas, imini sport bo'ladigan bo'lsa, yordam beraman. Qo'llab-quvvatlayman. Suhbat uchun rahmat. Vaqtingizni ajratib, ayamasdan kelganingiz uchun. Rahmat sizga ham. Suhbatimiz yoqdi degan umiddaman. Albatta, sizlarga ham. Men haqimda ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldinglar degan umiddaman. Ko'pchilik mana noto'g'ri o'ylaydigan va men haqimda oldin boshqacha fikrda bo'lgan insonlarga shu video qanchadir protsentda bo'lsa ham meni o'rganishga yordam bo'lgan bo'lsa, bizani bugungi intervyuimiz, значит, zoya ketmagan bo'ladi. Rahmat.